O'zbek xalqi juda ham samimiy xalq, beg'ubor urf-odatlari bor. Bulardan bittasi qizlarimizni maktabda o'qib yurgan paytlarida yo'q, balki undan-da oldin sarpolariga biror bir buyum tashlab qo'yamiz. Bu buyumlar kelinlik uyida asqotadigan buyumlar hisoblaymiz. Masalan, Chexiya chinnisi deylik, yoki bo'lmasam Dubaydan keltirilgan eng sifatli yastiq jildi. Qizlarimizdan sarpostiga doimo eng yaxshisini tanlaymiz. Shu sarponi to'ldirib turuvchi biz bera oladigan ikki muhim narsa bor. Bu tarbiya hamda qizlarimizni hunarli qilish. Aynan shu qizlarimizni hunarli qilish ularni borgan joyida, kelinlik uyida o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi. Hamda hunarli bo'lishi qizlarimizni kelajakda yanayam rivojlanishiga, o'ziga maqsadlar qo'yib rivojlanishiga yanada turtki bo'ladi va bu albatta farzandlari tarbiyasida o'z aksini ko'rsatadi. Shuning uchun qizlarimizni sarpolarini boshlashda birinchi navbatda ularni hunarli qilishni tavsiya etgan bo'lardim.